chin yurakdan tabriklab qolamiz. Biz Naziraxon onajonimizni qidirib keldik. Chinniyat kerak bo'sh etdim, niyat tutdim, maras etdim, davlo tutdim, ayinam ziyoda shalardim. Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Barchangizga xush kayfiyat tilagan holatda Shahriyor Vlogs YouTube kanali jamoasi bilan birgalikda Jannatim onam deb yozilgan ushbu guldastani hamda Qur'on Karim to'plamlari qolaversa, bizning jamoamiz bilan birgalikda tayyorlangan tortlarning eng zo'ri hisoblangan Jannatim onam deb yozilgan ushbu tortlarni ham ularga, ya'niki Naziraxon onajonimizga musofirda yurgan farzandlari nomidan tabriklab ularni xushnud etib ushbu sovg'alarni topshiramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Ayni paytda biz ularning xonadonlariga tashrif buyurmoqdamiz. Muborak 61 yoshlar bilan chin yurakdan yana bir bora tabriklab qolamiz. Videoga like bosib qo'ying va oxirgacha tomosha qiling. Ana ketdik. Mening aziz umidvorim, ko'zining nuri onamdir. Suyanganimda xumorim, ko'zining nuri onamdir. Mening aziz umidvorim, ko'zining nuri onamdir. Suyanganimda xumorim, ko'zining nuri onamdir. Menga dunyolar kerakmas, menga orzular kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Menga orzular kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Baxtimga onam bo'lsa bas. Ko'zimning nuri onamdir. Assalomu alaykum hamma-hammaga. Barchalaringizni bugungi shou bilan chin yurakdan tabriklab qolamiz. Biz Naziraxon onajonimizni qidirib keldik. Onajon sizmi? Ha. Topingchi, biz kimning nomidan keldik? Bilmayman. Bu davramizga hozir kim yetishmayapti? Qizlar albatta, albatta, albatta. Davodlar bor. Ana shaharda yurgan farzandlaringiz, nabiralaringiz nomidan, barcha-barchalar nomidan Jannatim onam deb yozilgan guldastani qabul maqbul aylaysiz. Xususan Zarina. Siz aziz onajonimizni xushnud etish maqsadida ushbu Qur'on Karim to'plamlarini ham berib yubordilar. Rahmat, qabul qilasiz. Qarsanglar. Hayotingiz ular kelgunlariga qadar, qolaversa ular kelgunlaridan keyin ham shirin bo'lishi uchun hech qaysi tabrigimizga o'xshamagan tarzda yasatilgan tortni ham sizga berib yubordilar. Mana Jannatim onam deb yozilgan tortlar bilan birgalikda. Qani edi, tabiat qo'lidan kelsa abadiy etolsa sizning umringiz. Rozimiz, onajon iloji bo'lsa sizga qo'shib bersin bizning umrimiz. Bir kechalik allangiz hurmati uchun 100 yillik umrimiz bag'ishlasak ham, ko'chirsak qalbingizga qalbimiz uchun, qarzimiz uzilmasdan qolur shunda ham. Mabodo bo'lsaydim zo'r haykaltarosh, sizga yuragimdan yasardim haykal. Agarda bo'lganimda mohir bir naqqosh, suratingiz chizardim berib ming sayqal degan so'zlarni farzandlaringiz, keliningiz nomlaridan qabul maqbul aylaysiz aziz onajon. Hozir mana shu yerda o'tirgan barcha mehmonlarimiz qarshisida bizni musofirda ko'rib turgan farzandlaringiz tomon tilaklaringiz, istaklaringiz bo'lsa, marhamat, yo'llab o'tishingiz mumkin. Rahmat farzandlarim. Dagjo bo'shitim, so'ng bo'shitim, chiniyat kerak bo'shitim, niyat tutdim, maras etdim, davlo tutdim, ayinam ziyoda shalar, duxtarom, kelinam, pisaram. Rahmat katta. Sovg'alarni qabul qilasiz. Bularni hammasi sizni xursandchiligingiz uchun. Bugun xursandchilik kun, 61 yosh qarshilayotgan ekansiz onajon, nasib bo'lsa payg'ambar yoshlarga kirib, undan ham o'tib yurganingizda ham farzandlaringiz doimo sog' omon bo'lib yoningizda turishlarini yaratganlar ezgu niyatlaringizdan so'rab qolamiz. Onajonimizni tabriklaydigan mehmonlarimiz bo'lsa, marhamat, tilaklaringizni bildirib o'tishingiz mumkin. Opajon, muborak shavat. Doimda bo'lgan farzandda bo'lsaringiz sog' bo'lishingiz va baxtingiz. Ana farzandi otona huzur halovat tashabinid. Chiniyat otonas Alloh haqidosh rasonat. Nashmo Alloh taolo davlati periyat ya. Farzandi nabiro huzur halovat tashabinid. Chi orzu havas otonas Alloh haqidosh pinhona rasonat. Doimo sog' bo'lishingiz va jangiyandazlar chiniyat otas
سوخ سلامت باشیتون عزیز جگرام زر نظر نگل رفیق جان کلملو مسافری بگشتتون الهی جانتون سوخ عمرتون دراز رزقتون بتون شود سوخ رفتتون سلامتک در آمده بتون انمزل شما آمدتون که خاندانو پور شود توی یاد تماشا کنیم چی ارز حوستتون از ارز حوستتون برسیتون که جان اده شما فقط سوغلیک بخت لمش میکنم دویم سوغ باشیتون باز ما های جان با میدونست اگه چیزو ما مردم برو ما خواند که تگه وقت رحمت کلا باشیتون الهامی کار من توی تربیتگر مصلحتگر غم برار من توی گر پدر باشد عزیز مخری تو باز اولادر است مخربان ناس برور غم بسار من توی عزیزانه جان مسافر دو یورگن فرزندلری زرینه خان اپام نام لرده خالی ویسا کلینیز نام لرده نبیره لر نام ده یعنی برکار سوالرنا قبول کلاس آنه جان مز تبریک لیلی و میخمال بسا مرخمت یعنی دوی بوکا جان ساق بشید دبولی سر فرزندو هنم زل روزوی نفت دویم در شما نصیب کند این مول مول اون را بدید الله دویمو خوندانتان با تینجی ساغلیک هنم اون بچه که رفتگی همه کش رفتگی و ساغ سلامت کار کرده بیاد نیتش برسیده کلی نکنن نبیره کلی نکنن مو برین الهی من همه تون خودم هم برین نبیره کلی نکنن قطار قطار کرده شتنه در شما هم نصیب کند این خوندان با الله نظر کند مدد کند همه خوندانش با توی شود تماشا شود زر نگورم هم وقتی که شلشته توی شود الهی من هم زر توی و بشتره نست کند همه ما با خوندان همه تا ما بچه بود شما دیتون همه آنجان پولیزدگی سوغالرنه براش که بیرسیز ده برچه میخمانلر مالرم برگردید ده چرا لی رقص که سیزه چارلاب بولامد برسندلر سی ایلتماسلر یک بوره البته سیزلر اچون جانلی ایجرا ده شوخ ترانه یک ده ده مطمئن رقص که جانلی Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Duino tin shavat. Tin ji salomat shavat. Hamun bache koi rafte ke hami ke sog salomat rafte, sog salomat biyo. Yurtum ov doim tinj boshat. Khona dono banam zar rezoi nax shavat. Ham otun khona dono ton banam zar rezoi nax shavat. Hamin yoshi man bayam darunda ham otun nabere kelin kara. Anam zal nabere kelin ob qinash bishtan as. Loy ma khodo jon. Hama vaqt بچه کما بخت کشتی هست اومدی کورا کشنتی هست همه وقتی اینجی سوالکتی هست دستر خونه با الله نظر کند دوی نامو با الله نظر مدد کند یود باشم یا هم باشم و ساق باشم همه وقت دوی نو تین سلامتی هست یک سده بیس بدران دو کم نبیره ابیره دیدنه حضورش Rafiqjon akamiz boshlarga sog' omon bo'lishingiz umuman barcha farzand nabiralar boshiga omon bo'lishingizni va ular nasib bo'lsa musofirlikdan kelganlarida ularni quchoq ochib peshonalarida o'pgan holatda kutib olish nasib bo'lsa yaxshi o'tkazinglar Aziz hamyurtlar, siz chet elda turib o'z yaqinlaringizni unutilmas kunlar bilan qutlamoqchimisiz? Unda YouTube platformasidagi Shahriyor Vlogs kanalining ijodiy jamoasi sizga yaqindan ko'maklashadi. Tug'ilgan kun, yubiley va shu singari turli xildagi marosimlarda sizning nomingizdan chiroyli she'riy va musiqiy ssenariylashtirilgan tabriklarni taqdim etib, anvoyi gullar va esdalik sovg'alaringizni yetkazib, xursand qilamiz. Hoziroq ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga murojaat qilsangiz bo'lgani. Unutmang, yaqinlaringiz dilini shod etib xursand qilish eng yuksak e'tibordir. Shahriyor Vlogs YouTube kanali hamisha siz bilan birga.